Okay, guys, part 2 started. Let's go, bro. Давай. Ketdik, mana chapga bitta. Men yo'l topdim, qara, o'sha oxiriga kel, mana chapga. To'xta, men hozir qayoqdan bilib olay. Qayoqdan bilmayman. Find all the levers. Ha, ikkita topsa. Свет o'chib qoladimi unisi? Ha? Свет to'k o'char hozir. Kel, bizdan kel. Bo'ldi. Men yo'lni topdim, bizdan kel. Qanisi? To'xta joyingdan, sen ko'rdim, kel. Mana yerda Elmira chiqdi. Mana yerda qara yo'l, javob kel. Alright. Elmira hozir mening betimga sakraydi. Kel. Mana shu yerda Elmira. Kel. Kelsa. Orqangga qarama. Orqangga qarama. Atalib qarab. Kel. Okay, let's go. None is here. Wah! Elmira kel, qoch. Men qochdim. Men ham Shunday keldi, shunday 360 gradus burildim. Men ham qochdim. Hop! Ha? Menga tashlab ketdi. Mana kel. Ketdi, kel. Meni yeb qo'ydi. O'ldingmi? Yo'q. Ha, o'ldim. Get help. Chekkaga qarasang, ma tegmaskan senga. Yo, men atala videoni nima qilish uchun. Unga qarasang o'zi. Mana shu uy tarafga o'taylik. Yugurishim shunday tugab qoldiki, qo'rqib ketdim men. Kel, etapda o'taylik. Ketdik, bu yoqqa o'taylikchi, bu yoqda ham eshik bordir. Hamsan, to'xta shu joyda. O'ngga yurdingmi? Get help degandim. Mana bu yoqda o'tadi, Yaqub aka. Men shundim. Bo'ldi, bu yerda emas. Bu yerda Elmira bu. Kel. Yo'q, yo'q ekan. Ha? Elmira yo'q ekan bu yerda. Sen qansan to'g'ri yurib ketdingmi? Men o'zim ham bilmayman. Elmira yonida yuribdi. Mana shu chapdan yo'l, boshqa hamma joyga qaraylik, qara. Men qayoqdan bilmayman, lekin Elmirani qochayotganini bilaman. Okay, let's go here. Ooh, this is so scary, bro. You cannot imagine. Okay, let's go. Yugurmayapman men. I'm not running. Ovoz bor qilay, ya. Topdim. Lekin qilingan ekan. Yo, o'chiring. Ya. Nima qildi chiqdi? Yo'q, Vaqti A, ikkita topilgan ekan. Birga ketsak jasga zo'r bo'lar. What the fuck? Yo, hozir uchta topaman. People, what the fuck? Bro, not swearing on this video, okay? Okay, bro. Hozir просто. Topolmayapman. Yo'l bor, To'xta, nimaga свет yo'qdi? Let me off the light on the room, bro. Ya. Ya, qaytib keldim bitta joyga. Yo'q, uchta topilgan bo'lmasa. To'xta, anov. Hozirgina bitta topdim-ku. Qayerdasan? Men bitta lever yonidaman. Elmira jonga tegdi. Mana shu yerda Elmira ko'piga adrenalin hisoblanadi mana shu yerda. Bosh joyda ko'rinmaydi. Eng yaxshi thriller kasbimiz hozir 1000 marta boshlardik. A, bo'ldi, men boshidaman. Qanisi? Boshidaman. Men tushundim. Hı? Tamam, deb unaqa flip in mes 4 dan 2. Qancha tayyor bo'lasizlar? Ha, to'rtta, ikkitasini yo'q qo'ydim, esingdami? Ha. Man savol Yana ikkita berdim. yig'amiz Ha, hozir. bilaman. Ha? Izro bo'lmadi. Yana ikkita shunaqa jumla topsak qilamiz. Menimcha qaramasang senga tegmaydi. Elmira olib o'tib ketdi sen. Elmira meni yonimda o'tib ketdi. Men Elmira olib o'tib ketdim. Men ham biz bitta joydamiz. Birga edik. Bitta joyda. Sen menda orqamdamisan? Men orqamdan kelasanmi? O'zim qayoqdayim bilmayman. Qara, ikkita g'ijjakni tortib edim, bilasanmi? Ha? O'shani yana 4 marta tortish, yana 2 marta tortish kerak ekan. Qaydan? Ha, bo'ldi, tushundim men. Boshida tushunmayman. Men boshida tushunmadim. Sen chichib qo'yapsan-da, ikkalasini ham o'zim tortdim. Yo'q, u joyda men men hozir 3 ta lever ko'rdim-ku. No bro, I found three of them. Qansan sen? I don't know. Bu yoqda bosh xotinmi ekanda? Yeah, true. Devorlarda ham chiqib qo'yish mumkin. The levers can be on the walls too. I think Yana bitta topsak, yana bitta topardik-da. two. Motiv bo'lardi. Ha, lekin juda uzoq. Guys, I will cut the video because this taking too much time. Yo'qda qiziq video och. Guys, I just find my friend just find second one, so I start the video. Siri video. No, three levers. Let levers, huh? Here, maybe. Bitta qo'lni jasur. He just got jump scare. Bunday video bo'lsa, sen umuman tan olmaysan. Oxirigacha o'ynash kerak. Oxirigacha o'ynayapman, просто joy kesyapman. Bo'lmasa hozir juda ko'p nima o'ynaversak ham uncha obunachi qilmaymiz. 55 ta laykdan keyin, 3 ta laykdan keyin ikkinchi qismini chiqaraman deb qo'yish kerak. Yo'q, umuman chiqarmaskanmiz deyman. Yo, umuman просмотр yig'masa. Ha, Zaybal Elmira. Agar if this video gets 1 million like, I will cut my dick off. Bitta qoldi, bittasini topaylik, bu etapda o'tamiz, e. Elmira qara, orqamda turibdi. Bildimda, I knew it. Ha, o'zini joyi bor ekan yuguradigan, menimcha. Sorry for talking on my language. I'm new on YouTube, so I don't really usually talk on English. I've screwed up. Qansan jasur. O'zim ham bilmayman. To'g'ri ketdim. To'g'ridan chapga. Mana to'g'rida mana. Boshlangan joyda. Mana mana. Ketdik. Ketdik Nimaga? chapga. Chapga. Nimaga? Ekran nima sarg'ayaki orqaga yuramiz. Bilaman. Erkak sarg'aya, sen orqaga yurasan. Давай. Orqaga. Oh! Ha? Elmira ko'rmadingmi? Orqaga yurdim sразу. Men chekkaga ketib qolibman. Давай, bu yana Elmira kelgan joyga. Men orqamda. Oo! Baqirsam ko'proq obunachi chiqadi ya. Ah, ketdi, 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 ketdi. Niye? Ketdik. Oh, mana shu turibdi. He just standing here, I swear. Okay, let's run. For my life. Dear life. Ah. Turn right, Bitta qoldi bu yoqda. left. Mana yerda hamma yo'l chapda. Men bo'yni lekin to'rttala ko'rdim leverni. Okay, let's turn left and right. Right. Ol, amal, Nima bo'ldi. kelasanmi? Ha, orqangdaman. Orqangga qarab ko'rasan. Ha. Devorlarga ham qarab yur-da. Okay. Devorda g'ijjak bor. Uchalasi ham o'zida olib turib, bitta ham topaman. Yo'q, men ko'rdim lekin. Elmira yonida o'tib ketdi. Elmira ichida o'tib ketdi. Men orqamga qaytdim. Elmira. Men Elmira ichida o'tib ketdim. Elmira, Elmira. Mana shu yerga qarash kerak. Did you guys see it? I go inside of him. Elmira, ibamisan sen? Men teskari ketayotgan ekanman. Jasur bitta qoldi, chichib qo'ymaylik bittagina. Yo'q, men to'rttalar ko'rdim уже. Men Bosolmayapman lekin men umuman. Uchta ko'rdim, uchovini ham bosolmadim. uchalasi Ikkita topganmiz, yo'q, ikkita topganmiz. Men bosolmadim. Uchinchisini bosdim. Uchta topdim, ketma-ket. Bosolmadim. Orqaga Fuck ketgan. this monster, fuck. I'm gonna crush out this scary monster. Orqamdan kelayotganmiding? I'm on five floor on IRL nima desam bo'ladi. Okay, let's go. I'm following my friend. Bu yoqda yo'q. Mana chapda. E, to'xtada, men orqamga qaradi. Build ip deb yozilganmi meni sumkamda? Ke. Ha, men ketdim. Bak. Ikkovimiz bitta bo'lmasligi mumkin sumka. Давай, sen orqangga ketyapman. Lekin qayoqqa ketganimni bilmayman. Oh, dahshat, a. Chapga burildingmi? Bo'ldi, men chapga burilaman. Ha, seni topdim. Kel, birga yursak, qo'rqma, bu yoqda joy yo'q. Okay, bro. Alright, bet. O'ngga. Ey, yo, chill. Teskari ketdik. Nari kel. U yerda men ko'rdim. Elmira bor. Qani? Men ko'rganim yo'q Elmirani. Sen qayerga ketding? Ha, ko'rdim menimcha. Kelasan. Ha, ko'ryapman menimcha. Ha, ko'rdim. Oxirgi сообщение bo'lyapti. Ya, orqamizda ekan. Bitta. Guys, we just found second one. Ha, faqat o'ngga burildim. I only turn left and find meant to find it. I mean right. Alright, Elmira batishni oldiga. Ya, qo'l. Oh, hand will prevent me of inside. End of chapter 1. Debdi. Yaxshi, bir nimani tugatdik. Okay, that's all for the video. Thanks, guys, for watching. What the fuck? I'll be happy if you subscribe to my channel. That will help me a lot. O'yna. Thanks.